Assalomu alaykum aziz qo'y ishqbozlari. Farg'ona viloyati mana Qo'rg'onchadan mana o'zimizni qo'ylarni chiqaryapmiz. Mana original, svejiy, hozir yetib keldi. Birinchi bo'lib mana ilinyapti. Xudo xolasi 20 ta qo'chqonlar. Tri vazmi kami 45 kilo, 50 kilo atrofida qo'ylar. Ayak qo'llari uzun, kelishgan. Xudo xolasi o'zimizda shetda tug'ilib o'sgan qo'y. 21 ta optimiya. Layk bosib obuna olasizlar. Xudo xolasi mana shunaqa zo'r-zo'r qo'ylar chiqar, olib kelib va ilini va sizlarga chiqarishga harakat qilaman. Xudo xolasi ro'zalar chiqib olsa, xudo xolasi tog'lardan olinayotgan joyida. Eni otasini ko'rib video qilamiz. Xudo xolasa oz kunlar qoldi. İnşallah xudo xolasa 10 kun 15 kun ichida buni 2-3 tasini bitta qilib chiqaramiz. Like to ayamimiz yozini bosamiz. Chiroyli chiroyli qilib videolar qilamiz. Montajda bilmaymiz. Promo chiqarilyapti. Montaj pandaj qilinmayapti. To'g'ridan to'g'ri chiqib ketilyapti. Pulga kelsa 2 million 100 mingdan emas 2 milliondan ko'tarib olgan, 2 million haqqi beriladi, dastlabki haqqi beriladi. Xudo xolasa telefon qilasizlar, kelishilgan holatda beriladi. Yana arzon narxda qo'ylar qarang. Qo'ylar kalliklar o'zi yo'q, ya'ni 5 kilodan dumbalari bu qo'ylar. Xudo xolasa mana ettaga ena qo'y, ena bola qo'ylarimizdan yetib keladi. Ettaga chiqaramiz. Mana qo'zilar. Like bosib obuna o'pyasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yozini bosamiz.